Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Birovning haqqi evaziga kelgan sovg'a. Bir do'stim bilan supermarketga kirdik. Xaridni yakunlab, to'lovni qilib bo'lib, bekat tomon oshiqdik. Do'stim to'lov pattasidan ko'zini uzmasdi. Shu payt u to'xtadi. Kassir qiz noto'g'ri hisoblabdi dedi. Pulingdan urib qolibdimi dedim shoshib. Shunday qilgan bo'lsa qaytib borib sharmanda qilamiz. Yo'q dedi do'stim xotirjam. Atirga pul olmabdi. Ko'rmagan shekilli. U matohning narxi qimmat edi. Lofi bilan aytsam, 5 ulfatning bitta to'kin choyxonasiga yetardi. Xatoni qilgan u biz emas dedim. Shunday ekan, o'ziga zarar. Undan ko'ra shu pulga bitta otamlasak zo'r bo'lardi-da. Ey, kallang bormi o'zi dedi do'stim. Xuno boshib. Birovning haqqi bo'ynimda qolib ketsinmi? Kechasi uxlolmayman-ku. Bu gapdan keyin do'stimni zamonadan ortda qolgan ahmoq, o'z foydasini bilmaydigan tentak deb hisobladim. Maishatning xumori tutib, rosa so'kdim ichimda. Kim bilib o'tiribdi dedim so'ng qonim qaynab. Hamma narsani bilib turadi-ku dedi do'stim ko'rsatkich barmog'ini osmonga qaratib. Shu payt yuragimning bir tomiri uzilgandek bo'ldi. Vujudim qaltirab, peshonamdan sovuq ter chiqdi. Do'stim nimalarni o'ylayapti, mening dardim esa nimada? Shubhasiz, yaratgan har bir ishimizni, hatto qalbimizdagi o'ylarimizni ham ko'rib turadi, sezib turadi. Ikki dunyoda bu uchun hisob bor. Qaytar dunyo. Har birimiz shuni bilsak-da. Negadir haromni yamlamay yutadigan bo'lib bormoqdamiz. Ikki dunyoda bu uchun hisob berish vaqti kelganda, holimiz nima bo'lishi bizni qiziqtirmay qo'yayotgandek go'yo. Atirni haqqini to'lar ekanmiz dedi do'stim. Kasada o'tirgan ayollardan biri, insofli odamlar ham bor ekan-a dedi ajablanib. Shu payt oldimizga bashang kiyingan bir kishi keldi. Bilsak u shu yerning xo'jayini ekan. Bu voqea supermarket tarixida birinchi marta bo'layotganini aytib, qilgan ishimiz uchun ikkimizga usti o'ralgan sovg'a berdi. Rahmat aytib chiqdik. Yo'limizga ravona bo'ldik. Avtobusda borarkanman, boyagi xayollar yana takrorlandi. Ich-ichimdan qiynaldim. Biroq nafs yomon ekan. Sovg'aga ko'zim tushdi-yu, hammasi unut bo'ldi. Uning nima ekanligiga qiziqib ochdim. Qarasam, qimmatbaho atir va bitta karta. Unga ko'ra, men yil bo'yi bu yerdan 30% chegirma bilan savdo qilaman. Do'stimning halolligi qilgan ishi, savobi ortidan kamina ham quruq qolmadi. Ammo mening niyatim nima edi? Do'stim-ku, halolligi uchun shu iltifotga erishdi. Men-chi? Shuni o'ylasam, barchaga bir gapni aytgim keladi. Birovning haqqidan qo'rqaylik. Hikoya tamom, yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.